Папочка, привет! Я пришел домой. Ye, sartarosh o'g'lim keldi-ku. Папочка, привет, как дела? Voy, mamulka, Ой, voy, charchagansan, ishlar bilan o'ynayman, skalka chaladi. Voy. Voy o'ynayman. Ana. Ana. Hamza, tez uyimga keling. Hozir uyimda qon to'kiladi. Нет, вот так делай. Вот. Hamsiya, o'g'lim sartarosh degandingiz-ku? Sartaroshda mana 3 yildan beri endi ko'raman-da buni. Папочка, я не sartarosh, я стилист, понятно? Stilist ekan. Блин, мамочка, это что такое? Men bugun sizni shunday красивая qilaman, adam bugun oqadilar. Mani yuragim ko'tarmaydi buni. Urib o'ldiraman hozir mana. Ay to'xtang, hamsiya, urmang bachani. Ana shu urib urib o'zi bachani jilli qilgansiz. Urmang, yaxshi gap bilan tushuntirsa bo'ladi-ku bachaga. Menga qara, jiyan, sochingga qara, kiyimingga qara. Senga shu yarashib o'tiribdimi? Erkak qilgan, мужик qilgan ish qilsang bo'ladi. Bor sochingni oldir, yugur, yugur. Jonim, man даже kech qolayotganimda ham yugurmayman. Voy yuzingizdan aylanay, sevishingizni ko'raylik. Hamsiya, sizni bachangizni men ham ursam bo'ladi? Soling. Hamsiya, нервы qilmang, yaxshi bo'lib ketadi olamman. Bo'ladi nasib etsa. Mayli hamsiya, я домой. Mayli, пока. Nima uchun kim ekan? Ye, onangimga. Nima bo'lyapti bu yerda? O'zim o'yim, xohlasang ko'r. Nima bo'ldi? Amaki, ochiladilar. Nimaga ochrat bilan? Tinchlik? A shu yerda o'g'li stilist-ku. Bular sochini taqlatmoqqa kelmiş. Qo'ymay turib to'yima. O'z o'yima. Asalim, ozgina tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada ochrat ko'payib ketdi. Hozir adam kelsa hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Onangimga. Hamsiya, o'g'lim siz tarafga qarab qochyapti. Katman patman bilan urib saqlang. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qarang-da, nima qilayman hozir buni? Man nima qilay? Qo'ying, urmang. Buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi hamsiya. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nima? Nimaga? Ne o'qing hamsiya. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Man aytdim, o'ylantirsangiz qulog'ingiz tinchiydi dedim. Dadajon, men ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi? Yo'q. So'kdimi? Yo'q. A, nima qildi? Hech qilgani yo'q. 2 kundan beri makiyaj, прическа. Makiyaj, прическа. Sog' bo'lasizlar. Ketinglar, to'xtang, hali yarmini bo'lganim yo'q-ku. Hamsiya, bachangizni kallasiga tepsa maylimi? Teping. Karilzot.